Yaxshimisan, jigar? Hammasi zo'r jigar, Tuzukmisan? Rahmat. Aziz, Iye, bolalar, hormanglar. Qo'lim toza edi-da. Yoshligingda ham shunaqa omadsiz eding. Hali ham o'zgarmabsan, ya. Nima unaqa deysizlar, bolalar? Bolalar bilan choyxonaga yig'ilyotgandik. Sani hech kim aytmagan bo'lsa ham kerak. Kir, u bir narsa yeb ketarsan. Aziz. To'xta, qo'lim kir og'ayni. Ey, nima deganing bu? Payshanba somsasi ham zo'r ekan, a bolalar. E, menga qara, bitta egasi bilan tanishib olish kerakmi deyman. Ja, joyi dahshat-u. Gapingda jon bor. Normalniy qilibdi joyi. Hisobni berib yuboring. Azizga tashlashib yuboramiz.